Брат bilan lobby 3-qismi ko'ringlar. Xo'p. Brat kirib ketayotgan joyda nima qilamiz? Albatta obuna bilan like bosib qo'yinglar. Shuncha lobby ketyapti, ham anaqa ketyapti, vaqt ketyapti. Брат ni vaqti ketyapti degan paytim, sakrab turgan paytim havodan bitta hit bilan бронежилет shunaqa urdi. Shunaqa qanday urdi? Bu брат ham qayerdan keldilar, ko'rmay qoldim. Давай, bo'lmasa, счёт 11-11. Брат qanday urdi? Shundoq keldida. Shundoq keldida. Man sariq bo'lgan paytim bitta tinib qoldi. Qara, o! Urdik, urdik, нормально, норм, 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 норм. Bitta narsani 5 marta qaytaramiz. Chunki biz pulimiz. Shlemni qarang, tishim qizarib yotibdi. G'oz qilgan bo'lsa kerak, брат da. O'sha 12 12 kim yutadi deb o'ylayman, ha. Ularda 15 bo'ladi, menda 14 bo'ladi deb o'ylayman. O'ylashimcha, ularda 14, menda 15 bo'ladi deb o'ylayman. Joni happy-da, shunday jon happy. Yani, masalan, nima dedim? Bitta счёт oshib ketdi, 15 14 bo'ladi. Tepadan urib qo'ydi. Bu qayerdan chiqmadi hali? Брат, брат, брат! Ular 14 bo'ldi, 14 bo'ldi. Вообще, вообще nima bu? Endi oldiga boramizda. Al-qasosi minal haq qilamiz. Давай. Endi kiramiz, kiramiz, kiramiz. Mana shu kutib turamiz, kutib turamiz. Брат брат chiqdi va bitta счёт olamiz. Ular bitta счёт olishlari kerak. Men ikkita счёт, брат da 14, manda 14, ularda 15 deb o'ylayman. O'ylashimcha. Ularda 15 bo'ladi deb o'ylayman. Bu ham oxirlab boryapti. Брат, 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 брат. Друзья mdagi брат bilan o'ynayapman. O'shanga akkauntini ko'rsataman hozir. 14 14 va oxirgi soniyalar 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.